Hamiga salom, mening ismim Xurshid, men ingliz tili o'qituvchisiman. Bu videoda sizlar bilan so'z yodlashda eng ko'p uchraydigan 5 ta xato haqida gaplashamiz. Sizlar qachon yaxshi bilasiz, ingliz tilini o'rganishda so'z boyligi juda ham muhim hisoblanadi. Endigina ingliz tilini o'rganishni boshlagan o'quvchilar ko'pincha talaygina so'zlarni o'rganishni boshlashadi. Ular so'zlarni yod olishadi. Ro'yxatini internetlardan topib, ularni o'rganishga harakat qilish. Lekin ko'pchilik e'tibor bermaydigan narsa shundaki, biz o'sha so'zlarni, yodlagan so'zlarimizni og'zaki nutqda, gaplarda yoki yozganimizda ishlatayotgan paytimizda o'zimiz ham bilmagan holda qandaydir xatolarga yo'l qo'yamiz. Demak, birinchi eng ko'p uchraydigan xato bu help so'zi. Help so'zi yordam bermoq degan, lekin biz kimgadir yordam bermoq demoqchi bo'lsak, to predlogini ishlatmasligimiz kerak. Help somebody deyishimiz kerak. Help to somebody noto'g'ri ekan. Misol uchun, my teacher helps me to learn English. Bu yerda helps me deyapmiz. Helps to me desak noto'g'ri bo'lar ekan. Yoki can I help you deymiz. Can I help to you desak noto'g'ri bo'ladi. Va endi navbat ikkinchi xatoga. Biz o'zbek tilida savol beramiz. Ya'ni savolni bermoq degan fe'l bilan ifodalaymiz. Lekin inglizlar bermoq degan fe'lni ishlatmas ekan. Ya'ni give questions deyish umuman noto'g'ri. Inglizlar unaqa demaydi. Biz ask questions deb aytishimiz lozim. Can I ask you a question? Savol bersam maylimi deb tarjima qilamiz. She asked me a question. U mendan savol so'radi, u menga savol berdi. Va navbatdagi 3-chi xatolik bu interested so'zining noto'g'ri ishlatilishi. Biz interested so'zini aytayotganimizda uning ketidan keladigan in predlogini esdan chiqarib yuboramiz. Va bundan ham yomonrog'i biz interestedning oldidagi be fe'lini ham unutib qo'yamiz. Misol uchun men ingliz tiliga qiziqaman demoqchi bo'lsam, uni ingliz tilida I am interested in English deb aytishim lozim. Lekin ko'pchilik nima deydi? I interested in English dedi. Ya'ni be fe'li qolib ketadi. I am interested, she is interested, we are interested deb talaffuz qilishimiz va aytishimiz lozim. Va navbatdagi 4-chi xatolik bu fe'l bilan be fe'lini ishlatib yuborish. Biz odatda ingliz tilida bitta gapda bitta fe'lni ishlatishimiz lozim. Can I help you? She asked me. I am interested. Mana shu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, birinchi gapda can I help you? Help asosiy fe'limiz. She asked me deganda ask asosiy fe'limiz, I am interested deganda am asosiy fe'li hisoblanadi. Lekin biz agar be fe'li bilan yana bitta fe'lni qo'yib yuborgan bo'lsak, unda bitta gapda ikkita kesim bo'lib qoladi va bu noto'g'ri gap hisoblanadi. Misol uchun he was helped me desak, noto'g'ri bo'lar ekan. He was helped. Chunki bu yerda was ham bitta fe'l, help ham bitta fe'l. Biz uning o'rniga he helped me deymiz kerak. I am listen to the radio deyishadi. Yo'q, noto'g'ri. I listen to the radio deyishimiz lozim. E'tibor bering, bu aytayotgan gaplarimizning barchasi simple zamonlar hisoblanadi. Ya'ni present simple, past simple. Biz continuous zamonda aytadigan bo'lsak, unda to be fe'lidan keyin fe'l kelishi mumkin. Lekin albatta, o'sha fe'lga ing ham qo'shilib keladi. I am listening to the radio deb aytishimiz lozim. Mana bu yerda biz I am listen deyapmiz. I am listening deyapmiz. Ya'ni asosiy esda qolishi kerak bo'lgan narsa shuki, biz hech qachon to be fe'li bilan yana bitta fe'lni yonma-yon qo'ya olmaymiz. Ya'ni umumiyroq qilib aytadigan bo'lsak, ikkita kesimni bitta gapda ishlata olmaymiz. Va eng so'nggi xatolik bu so'z yodlashga emas, asosan talaffuzga qaratilgan. Va bu ham til o'rganuvchilar orasida juda ham ko'p uchrab turadi. Misol uchun quyidagi so'zni siz qanday talaffuz qilasiz? Bir narsani aniq bilamiz, ko'pchiligingiz chemistry deb o'qiyotgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, bu so'zni biz chemistry deb aytishimiz lozim. Ya'ni CH birikmasi doim ham CH tovushini bermas ekan ingliz tilida. U ba'zan K, ba'zan CH tovushlarini berishi mumkin. Va mana shu quyidagi so'zda biz uni chemistry deb o'qiyapmiz. Va bunday so'zlar ingliz tilida juda ham ko'p. Misol uchun architect. Buni ham ko'pchilik architect deydi. Bu noto'g'ri. Architect. Charisma, chaos. Mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu so'zlarning barchasida K yoki K tovushi o'xshayapti. Lekin doim ham K va K tovushi bo'lmasgan. Misol uchun channel so'zini o'qiraylik. Biz buni canal yoki canal demaymiz. Channel deb talaffuz qilishimiz lozim. Bu so'zlarni yaxshilab eslab qolish va ularni kelajakda unutmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Albatta ko'p mashq qilishimiz kerak. Biz kitoblar o'qishimiz kerak. Chunki kitoblarda biz uni uchratganimiz sayin so'zlarning qanday tartibda va qanday holatda uchrashini biz bilib boramiz. Ya'ni be interested ekanligini bilib boramiz. Chunki siz qayerdadir kitobda, hikoyada uni o'qigansiz va uni aytayotganingizda ham yoki yozayotganingizda ham xuddi shunday o'zingiz ham bilmagan holda shunday to'g'ri holatda ishlatib yuborasiz. Yoki talaffuzni qanday qilib eslab qolish mumkin yoki yodlash mumkin. Talaffuzni ham albatta siz biladigan ustozingizdan so'rashingiz mumkin yoki hozirda internet orqali ishlaydigan dasturlar juda ham ko'p. Shunday qona internetga kirib turib, siz o'sha so'zni o'qitib ko'rishingiz mumkin. Google Translate'ga kirasiz, so'zni yozasiz va Google sizga o'sha so'zni talaffuz qilib beradi. Oldingizdan yangi so'z chiqqan paytda siz uni o'zingiz lug'atlardan qarab turib, yozib olib, yodlashga harakat qilmang. Albatta, ishonch hosil qiling. Men to'g'ri o'qiyapmanmi? Uni to'g'ri tarjima qilyapmanmi? Ma'nosini to'g'ri tushundimmi? Degan savollarni o'zingizga bering
va keyin o'sha so'zni yodlashga kirishing. Agar video yoqgan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va bu videoni boshqa do'stlaringizga ham tarqating. Biz kelasi videomizda ingliz tilida juda ham ko'p uchraydigan noto'g'ri talaffuzlar haqida gaplashamiz. Demak, bizni tomosha qilishda davom eting. Xayr.